assalomu alaykum siz mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti falsafa va mantiq kafedrasi katta o'qituvchisi falsafa tarixi bo'yicha falsafa doktori xurshid ilhomovich toshevning qadimgi dunyo falsafasi tarixi kursi doirasida berib borilayotgan ma'ruzalarni tinglab tomosha qilmoqdasiz bugun sizlar bilan va'da qilganimizdek kichik safislar maktabi haqida gaplashamiz ya'ni safislar mavzusini davom ettirgan holda kichik safistlar maktabi haqida gaplashamiz va shuni aytib o'tish lozimki kichik safistlar maktabini katta safistlar maktabi singari alohida alohida namoyondalar kesimida yoki mutafakkirlar kesimida ko'rib o'tmaymiz ularning umumiy g'oyalarini va umumiy mutafakkirlarni nomini sanab o'tib ularning g'oyalarini umumiy tarzda qiyosiy tahlil qilib ko'rib chiqamiz sababi kichik safistlar guruhi qarashlari hayoti va ijodi to'g'risida bizgacha juda kam e, ma'lumotlar yetib kelgan yetib kelgan ma'lumotlarning ham tarixiy nuqtai nazardan aniqligi kafolatlanmagan shu ma'noda e, kichik safistlar maktabini biz siz bilan e, alohida mutafakkirlar va namoyondalar kesimida ko'rib chiqmaymiz yuqoridagi ma'ruzalarimizda ham ko'p bor ta'kidlaganimizdek kichik safistlar guruhi vakillari iristlar bahschilar yoki siyosatchi safistlar deb atalgan chunki ular o'z faoliyatlari mobaynida asosan bahs yuritish san'ati ya'ni bahs yuritish orqali siyosiy nuqtai nazardan odamlarni o'z fikriga ishontirish sudda yutib chiqish siyosiy nuqtai nazardan pozitsiyasini kuchaytirish va odamlarni o'z ortidan ergashtirish texnikasini ishlab chiqish va o'rgatish bilan targ'ib qilish bilan shug'ullanishgan jumladan ular bugungi kunda biz safizmlar deb ataydigan masalani ishlab chiqishgan bu safizmlar nima edi ya'niki sizga kimdir to'xtatib masalan deylik biror bir sofist masalan deylik trasimax to'xtatib biror bir narsa haqida jasorat haqida masalan savol beradi va jasorat haqida siz jasorat nima deb sizdan so'rasa siz aytishingiz mumkin jasorat bu urushda chekinmaslik deb javob berishingiz mumkin qo'qqisdan berilgan savolga qo'qqisdan javob beriladi va tabiiyki qo'qqisdan berilgan javob bir qarashda ya'ni uzoq o'ylamasdan berilgan javob jasorat so'zining ma'nosini to'la to'kis qamrab olmasligi mumkin va siz jasorat tushunchasining muayyan jihatini jasorat tushunchasiga kiruvchi qamrab jasorat tushunchasi o'zida qamrab olgan belgilarning muayyan bir qisminigina yoki bitta donasinigina aks ettirgan bo'lishingiz mumkin va natijada sizning fikringizni inkor qiladi va siz keyingi belgisini aytasiz jasorat tushunchasini keyingi jihatini aytasiz u uni ham inkor qiladi har qancha siz bilan amalga oshirilgan suhbat bahs jarayoni ijobiy yakun topsin yoki deylik salbiy yakun topsin u baribir ziddiyatli yakun topadi ya'niki biror bir masala haqida siz bildirgan fikr ziddiyatli bo'lib chiqadi bu safizmlarni safizmlar deb aytadi aflotin o'zining yeftidin nomli dialogida mazkur bahs san'atini safizmlarni jiddiy tanqid ostiga olib o'tgan ekan umuman olganda kichik safistlar guruhi siyosatchilar yoki o'sha bahschilar katta safistlarning ayrim g'oyalarini jiddiy davom ettirganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin ekan masalan gorgiyning shogirdi bo'lgan alkidam antifondning insonlar o'zaro tengligi qulchilik tabiatga zid hodisa ekanligi haqiqat emasligi inson tomonidan o'ylab topilgan shunchaki fikr ekanligi uydirma ekanligi yoki deylik ijtimoiy tartibot mahsuli ekanligi borasidagi qarashlarini rivojlantirib aytadiki hech qanday qulchilik va illinlar varvarlar degan alohida e, tabaqalar kishilar millatlar bo'lishi mumkin emas degan fikrni ilgari suradi ya'ni bu yerda e, alkidam biologik determinatsiyaga biologik e, omilni birlamchi qilib qo'ygan holda barcha insonlar birligini ta'kidlab o'tadi masalan deylik antifont illinlar ya'ni yunonlar va varvarlar ya'ni boshqa yunon bo'lmagan xalqlar o'zaro teng bo'lganligi haqida gapirsa alkidam ularni illinlar va varvarlarga ajratishning o'zi ham noto'g'ri ekanligini uqtirib o'tadi qolaversa alkidam o'zining mazkur fikrini asoslashda dinga ham murojaat qiladi va aytadiki agar uh, shu yunonliklar ey siz yunonlar dinga ishonar ekansiz mana xudo ham insonlarni teng qilib yaratgan va xudo ham qullar va quldorlarni yaratmaganligini yoki illinlar va varvarlarni alohida alohida qilib yaratmaganligini hammani uh, teng jismoniy va o'sha ruhiy jihatdan teng qilib yaratganligini ta'kidlab o'tadi shu ma'noda hech kim hech kimga o'z xohishlarini o'tkazmaslik kerak hech kim hech kimga qul bo'lishi lozim emas va hamma biologik jihatdan tabiiy jihatdan teng ekanligini faqatgina ijtimoiy siyosiy qonunlar insonlarning birini ikkinchisidan ustun qilib qo'yganligini ana shu ijtimoiy tartibotgina tartibotginaquldorlikka va insonlar o'rtasidagi farqqa va insonlarning biri ikkinchisidan ustun qo'yilishiga sabab bo'lganligini ta'kidlab o'tadi esingizda bo'lsa o'tgan ma'ruzada ham aytgan edik e, mana shu masalada gapirganda yunonlarda vatanparvarlik hissi baland bo'lgan ya'ni o'z millatparvarlik uh, hissi baland bo'lgan keyinchalik mana uh, balkim kimdir bu fikrimizga e'tiroz ham bildirishi mumkin uh, millatchilik shovinizm natsizm uh, g'oyalarining bir asosi sifatida ham ko'rsatish mumkin yunonlar va yunon bo'lmagan xalqlarga butun dunyoni ajratgan yunonlar uh, yunonlarni boshqa xalqlardan ularni varvar deb atagan va o'sha varvarlardan ustun ekanliklarini aqlli ekanliklarini ular haqiqiy inson ekanliklarini varvirlar bo'lsa shunchaki e, hayvondek bir biologik mavjudot ekanliklarini e, ta'kidlab o'tgan alkidan va antifontlar esa mana e, shu masalaga jiddiy e'tibor qaratgan holda ayniqsa o'sha e, insonning tabiiy fiziologik biologik jihatlarini alohida bo'rttirib ko'rsatgan holda shu jihatga urg'u bergan holda hamma teng ekanligini tug'ilishdan ya'ni fitratan tabiatan e tug'ma barcha insonlar teng bo'lib dunyoga kelganliklarini faqatgina ijtimoiy tartibot ularni e past balandga yoki deylik oliy tabaqa quyi tabaqaga yoki deylik yunon va varvarga ajratganligini ta'kidlab o'tadi bu qarash o'sha milotdan avvalgi beshinchi va to'rtinchi asrlarda masalan shu kichik sofistlar guruhi milotdan avvalgi beshinchi asrning oxiri to'rtinchi asrning o'rtalarigacha faoliyat yuritgan uh, bo'lsa mana shu davrlardayoq bugungi kundagi tenglik g'oyasi tabiiy huquq g'oyasi o'sha paytdayoq o'sha antifon va Ə, katta safislardan bo'lgan antifond va kichik safistlarni alkidam qarashlarida ilgari surganligiga biz guvoh bo'lib turibmiz sitironning xabar <laughs> berishicha nasriy nutqni juda chiroyli tuza olgan kichik va katta nutqlarni ham bemalol hosil qila olgan kuchli notiq halkidalik trasemax esa haqiqat faqatgina kuchlilar foydasiga ishlashini ta'kidlab o'tadi aflotunning gorgi dialogining qahramoni bo'lgan kalikul ham qonun bu kuchlilarning zaiflar ustidan hukmron bo'lishi uchun o'ylab topilgan shunchaki fikr ekanligini aytib o'tadi yana bir jihatga e'tibor qaratishingizni so'rardikki safislar ayniqsa naturalistik yo'nalishga kiruvchi safistlar va hatto mana keyinchalik kichik safistlar guruhi ham ya'ni siyosatchi safislar yoki urist bahschi safislar deb nomlangan guruh vakillari ham bir jihatga alohida e'tibor berganlar ya'ni tabiiy qonunlar va ijtimoiy qonunlarga tabiiy qonunlarni ular haqiqat va ijtimoiy qonunlarni esa shunchaki fikr deb atashgan siz yodingizda bor o'sha eley maktabini o'tganimizda ham fikr bu shunchaki haqiqat emas edi haqiqat bilan fikr o'rtasida farq bor edi fikr haqiqatga yaqin bo'lishi mumkin lekin fikr haqiqat emas edi shu ma'noda ular ham tabiat qonunlari haqiqat fikr bu jamiyat qonunlari ekanligini inson tomonidan o'ylab topilgan narsalar ekanligini real voqelikka real tabiatga nomuvofiq ekanligini ta'kidlab o'tishyapti pilapais jangida uh, afina mag'lub bo'lgandan so'ng spartaliklar afinadan demokratiyani uh, bekor qilishni talab qilishadi va shunda o'n uch kishidan iborat komissiya tuziladi uh, ya'ni antidemokratik konstitutsiya ishlab chiqish maqsadida o'n uch kishidan iborat kengash uh, tuziladi va mana shu kengashga kriti ismli uh, tiran safist boshchilik qiladi uh, safist va tiran kreti miloddan avvalgi to'rt yuz oltmishinchi to'rt yuz uchinchi yillar atrofida yashab o'tgan deb taxmin qilinadi va keyinchalik o'sha xalq baribir sh tiraniyaga qarshi chiqib qaytadan demokratiya o'rnatadi kretining hayoti haqida uchraydigan hayot yo'li haqida uchraydigan asosiy ma'lumotlar mana shu endi uning falsafiy qarashlariga kelinsa kretining eng keng tarqalgan va bizgacha yetib kelgan g'oyasi uning din va xudolar haqidagi g'oyasi hisoblanadi kretining fikricha din ijtimoiy foydali fikr ijtimoiy jihatdan juda foydali va insonlarga huquqiy tartibotda ko'makchi bo'ladi degan fikrni ilgari suradi ya'niki dastlab kretining fikricha bu sezif fojiasini bunga misol qilib keltiradi o'sha fojiada aytilishicha retinning fikriga ko'ra kretin shunday deb hisoblaydi dastlab qonunlar bo'lmagan va qonunlar bo'lmagandan so'ng insonlar o'zaro bir birlari bilan ko'plab urushlar bahslar janjallarga borishgan va buning bir tartibga soladigan bir mezoni mavjud bo'lmagan shu bois hamma o'zini haq deb hisoblagan va bu hamma o'zini haq deb bilganligi tufayli hamma o'z manfaatini ilgari surganligi hamma e, menga bo'lsin o'zbo'larchilik deyiladi o'zbek tilida g'oyasiga tamoyiliga asoslanib harakat qilganligi tufayli odamlar ijtimoiy zaruratdan kelib chiqqan holda qonunni ishlab chiqishgan deydi va bu boshqacha qilib aytganda kretii fikricha qonun bu ijtimoiy zarurat tufayli kelishuv asosida ishlab chiqilgan ana shu kelishuvni odamlar endi buzsalar shu qonun ham qonun ishlab chiqilgandan so'ng ham uni buzishlari mumkin masalan bugungi kunda ham bu holat kuzatiladi hattoki bir kulgili bir salbiy bo'lsa ham aytib o'tish kerakki bir kulgili gap borki qonunlar buzish uchun ishlab chiqiladi degan bir tamoyil bor sizga tanish bu tamoyil ko'p eshitgansiz har qancha qonunlar kuchli bo'lsa ham mexanizmlar zo'r ishlab chiqilgan bo'lsa ham ijrosi juda yaxshi ta'minlansa ham jamiyatda baribir u yoki bu darajada qonunning buzilish holatlari turli xil vaziyatlardan kelib chiqqan holda kuzatiladi va kretiing fikricha ana shu qonundanda kuchliroq qonunni ishlab chiqish maqsadida da, bir donishmand odam dinni o'ylab topgan deydi e, ya'ni jinoyatchilar odatda qonunni qanaqa buzadilar to'g'ri oshkora qonunbuzarlar ham bor lekin ko'pincha qonunlar maxfiy tarzda ko'pchilikka bildirilmagan holatda Uh, buziladi masalan o'zingiz ham hayotingizda ko'p marta uchratgansiz filmlarda ko'rgansiz badiiy asarlarda hujjatli filmlarda yoki deylik ommaviy axborot vositalarida ham ko'rgansizki shu huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar uh, uh, muayyan yoki palon palon jinoyatni yoki palon falon uh, huquqbuzarlikni aniqlashdi deyiladi ya'ni qanaqa nima uchun aniqlashdi deyiladi chunki shu paytgacha aniqlanmagan maxfiy tutilgan demak ana shu uh, maxfiy tutilgan jinoyat ya'ni bu qonunning odamlardan yashirin tarzda buzilishi odamlar o'z shaxsiy manfaatlarini yuzaga chiqarish oqibatida -ok masalan deylik oddiy sodda qilib aytsak korrupsiyani olaylik kimdir e, e, bir muayyan odamning masalan deylik sizning ishingizni bitirib berish uchun sizdan muayyan bir pul olishi mumkin muayyan miqdordagi pulni olishi mumkin va bu pulni olganligini u hech kimga aytmaydi va siz ham ishingizni bitish yuzasidan hech kimga aytmaysiz ana endi ana shu vaziyatni kritiy nuqtai nazaridan tahlil qiladigan bo'lsak kritiy aytadiki bir donishmand odam o'ylab topdi sen huquq muhofazachilaridan o'z qonunbuzarligingni yashirganing bilan seni tepada xudo ko'rib turibdi va ana shu baribir xudo sening qonunbuzarligingni ko'radi va seni, seni narigi dunyoda jazolaydi degan nuqtai nazardan din o'ylab topilgan degan qarashni ya'ni dinning genezisini huquq bilan qonun bilan bog'lab tushuntiradi yuridik nuqtai nazardan tushuntiradi va aa, siz ham masalan deylik biror bir qonunga zid ishni deylik qilayotganingizda o'ylaysiz mayli qonuniy jihatdan buni amallab yashirishim vaziyatdan bir amallab uddalab chiqib ketishim mumkin lekin baribir xudo turibdiku o'zbek tilida ham tepada ko'rib turibdi tü, tepada xudo ko'rib turibdi tü. hammadan yashirsang ham xudodan yashira olmaysan degan rivoyatlar bor yoki deylik ana jaloliddin romiyni rivoyatlarini balkim eshitgandirsiz bir shayx shogirdlariga xo'roz so'yib kelishni buyuradi va uni hech kimga ko'rsatmasdan so'yishni aytadi va har bir shogird kimdir tomda kimdir yerto'lada kimdir qorong'i xonada so'yib keladi va bir shayxni eng sodiq va aqlli shogirdi xo'rozni so'ymasda olib keladi va shayx undan so'raydi sen nega xo'rozni so'ymasdan olib kelding desa hamma joyga kirib ko'rdim eng maxfiy joylarga ham kirib ko'rdim odamlardan yashirin joylarini topdim hattoki deylik hasharotlar ham kira olmaydigan joylarni topdim lekin xudo ko'rmaydigan joyni topa olmadim degan fikrni aytadi ana shu fikr bir muncha uh, kretini tushunishga qo'l keladi ya'niki kreti aytyaptiki xudo seni har qanday joyda hattoki seni fikringni ham ko'rib turadi degan qarashni uh, aytgan donishmand kretiyni fikricha uh, va aytadi um, bu esa bevosita o'sha Uh, o'ziga xos qonun uh, ijrosini nazorati sifatida din kelib chiqqanligini anglatadi kritini fikricha ya'ni kriti sodda qilib aytganda huquq muhofazachilari tomonidan uh, amalga oshiradigan nazoratdan nazoratni chetlab o'tganingda ham xudoning nazoratini chetlab o'tolmaysan u seni hamisha ko'rib kuzatib turadi degan fikrni bir donishmand o'ylab topgan va ana shu nuqtai nazardan din kelib chiqqan ya'niki din bir so'z bilan aytganda qonundan ham kuchliroq qonun ijrochilaridan ham kuchliroq qonunning ijrosini nazorat qilish qonun ustuvorligini ta'minlash mexanizmi sifatida vujudga kelganligini ta'kidlab o'tadi umuman olganda kichik safistlar guruhi va safistlar maktabining o'zi ham qadimi yunon falsafasi tarixida umuman butun jahon falsafasi tarixida katta burilish yasagan davr bo'ldi ular ilk bor e'tiborlarini tabiat masalalaridan jamiyat xususan inson masalalariga qadriyatlar masalalariga qonunlarning nisbiy ekanligi tushunchalarning nisbiy ekanligi va mantiq masalalariga fikrlash usullari bahs yuritish san'ati siyosiy tartibot va boshqa ko'plab masalalarga qaratgan holda keyingi mutafakkirlarning qarashlari uchun katta bir burilish yasadilar va o'ziga xos paradigmani yaratdilar deyish mumkin pozist safistlarning bu boradagi qarashlarini biz tartibga tushgan nisbatan ijobiy ko'rinishda suqrot falsafasida sezishimiz mumkin umuman suqrot falsafasida ham aflotin falsafasida ham Uh, aristotel falsafasida ham keyingi davr uh, uh, mutafakkirlarning qarashi shakllanishida mazkur maktab g'oyalari muhim uh, ahamiyat kasb etdi va shu ma'noda sofistlar maktabini faqatgina salbiy ma'noda shunchaki oldi qochdi so'zlarni oldi qochdi gaplarni yaratgan safsatani yaratgan va o'sha bema'nigarchilikni yaratgan oqim sifatida qaramasdan Um, um, ularni ham o'sha qadimgi yunon falsafasining ajralmas elementi sifatida qarash lozim va boshqacharoq qilib aytganda safistlar maktabi butun dunyo falsafasi tarixidan qadimgi dunyo qadimgi yunoniston falsafasi tarixida ham o'ziga xos zaruriyat tufayli uh, inson insoniyat tafakkurining xususan qadimgi yunon tafakkuri rivojlanishining uh, muayyan qonuniyati asosida vujudga kelgan evolyutsion bosqich sifatida ko'rilishi lozim va bugungi kunda ayniqsa shu yigirmanchi asrning to'qsoninchi yillaridan boshlab ularga bo'lgan qiziqish va ularga ularning e, kishilik jamiyati tafakkuri tadrijiy taraqqiyotida yasagan burilishlari va keyingi davrga keyingi davr rivoji uchun e, yaratgan asoslari bugungi kun e, tadqiqotchilar tomonidan yuksak baholanib kelinmoqda